Mana endi qoshiq bilan maysin. Bu dori. Rahmat. Ukol qani? Ukol. Yo'q. Rahmat. Va doktor qarang. Ha, mana sizga to'xtang. Keling. Yo, turaversin, turaversin. Keling, baxt keling. Mana. Pichoqlab qaraylik. Endi tekshiring. Ochkani to'g'rilama, aka. Ochki tushib ketdi, to'xtab turing. To'xtangchi. Qo'rqmaysizmi? Yaxshi ekan? Nima bo'pti manga? Qani ko'raylik tomog'imiz. Tomog'imiz buzilaydi. Doktor ochkingiz bo'lmasa yaxshi. Tishingizni olamiz. Voy voy. Musta uni ushlab tur, tishi qo'yaman. Mana tishi. Aka. Yo, mana bununda. Ya. Ya bu artadi-da bunda. Qani qo'shing. Musa berib turing uni. Hamma narsa. Yana beraman. O'zim. Keling. Uni qo'yib bitdi. Faqat sizlar stomatologsizlar shekilli, a? Voy voy. Doktoramiz. Qoshdan nima olasiz? Ha, siz nimasiz? Siz medsestrami? Boraman. Ha, yordam beryapsiz. Bular nima o'lchayapsiz? Endi A, a, a. Nimani o'lchayapsiz? endi joningizni ko'raluvchi. Sochga tiqardim. Qani. Tut. Это, как называется, киви. Киви. Yotinchi. Ukol qilib qo'yay, yoting. Yoting, ukol qilib qo'yaman. Mana qo'limga. Oyog'ingizga qilib qo'y. Hop, mana tish ko'ringlar. To'xtangni yoqib beray. Doktor.